Ustoz, sizni Alloh yo'lida yaxshi ko'raman. Men Qur'on o'qishni bilmayman. Inshaalloh, Qur'on o'qishni o'rganish uchun yaqinda arab tili darslarini boshlayapman. Shu Ramazonga Alloh yetkazsa, hayotimdagi eng yaxshi Ramazonlardan biri bo'lishi, Alloh gunohlarimni kechirishi uchun qanday ibodatlarni qilishni tavsiya qilasiz? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Alloh taolo sizni yaxshi ko'rsin. Ahabbakallazi ahbabtana fihi. Alloh taolo o'zi yaxshi ko'rgan kishilar bilan jannatlarda birga qilsin. Allohumma amin. Bu juda ham yaxshi niyat, yaxshi bir tavfiq. Ramazonimiz inshaalloh hammamiz shuni Allohdan so'raylikki, mana shu Ramazonga Alloh taolo yetkizsin va hayotimizdagi eng yaxshi Ramazon bo'lishini Alloh nasib qilsin hammamizga. Mana o'tgan Ramazonda bor bo'lgan qancha yaqinlarimiz, birodarlarimiz, hozir mana Ramazon kelyapti, hozir yo'q ichimizda. Bu katta fursat bu. Katta bir hammamiz uchun amal qilib qolish fursati. Ramazon haqida to'liq darslarimiz bor. O'sha darslarda bir Ramazonga tayyorgarlik, balkim bu narsani qo'yar, balkim darslarimiz yangitda yana qo'yiladi bir yuklab eslatma bo'lish uchun. Ramazon haqida Ramazondan oldin nimalar qilishimiz kerak degan. Inshaalloh u narsani hozir o'zi eshityapti, bolalar qo'yadi inshaalloh bezdilar. Ramazonga kirib kelishda endi men qisqa qilib aytaman, birinchi o'rinda tavba qilish. Tavba, sidiq tavba bilan. O'zi hayotimiz 3 ta narsadan iboratda. Kunlarimiz o'tgan kun, kelajak kun va hozirgi kun. O'tgan kunda ishi sodiq tavba bilan bo'ladi. Ya'ni haqiqiy chin tavba qilib, "Ey Robbim, meni o'tgan gunohlarimni o'zing kechir, tavba qildim" deb qalbdan agar tavba qilsangiz, Alloh taolo aniq u gunohlarni kechiradi. Hech bir gunoh qolmaydi. Nafaqat gunoh qolmaydi, balki qilgan yomonliklaringiz hasanatga aylantirib qo'yiladi. Bu Allohning va'dasi bu. Bu o'tgan narsaga nisbatan gap bu. Kelajak narsa uchun haqiqiy chin niyatni qilingki, "Ey Robbim, men agar hayotda yashab tursam, inshaalloh o'zingni haqiqiy sodiq quling bo'laman. Sen nima degan bo'lsang, shuni qilaman. Meni jonim, ruhim, hamma narsam senga fido. Men senikiman" deb agar Alloh taolo bilan ahdni mahkamlab olsangiz, inshaalloh niyatingizga yarasha olasiz, u narsaga yetisha olmasangiz ham. Men hayotda bo'lsam, inshaalloh mana bu ishlarni qilaman, faqat sening yo'lingda xizmat qilaman deb Allohga va'da bering. Bu kelajak uchun. Bu ham oson narsa, bir lahzada bitadi. O'tgan narsani bir lahzada ishini bitirasiz. Kelajakda bir lahzada ishini bitirasiz faqat chin qalb bilan. O'tirgan joyingizda qarang ishni osonligini. O'tgan narsa ham bitdi. Nafaqat gunohlar kechirildi, balki undagi hasanotlar yozildi. Kelajak narsasi bo'lsa, haqiqiy chin niyat bilan, xolis bir niyat bilan bu narsani kelajakda nima qilsangiz, bu ham ishi bitdi, kelajakdagi faqat hozir qoldi. Hozir amalni qiling. Ramazonga demak, birinchi o'rinda tavba bilan, gunohi kabiralardan tavba qilish bilan kirib kelamiz. Ramazon gunoh sag'iralarga bu yuvoradi, gunoh sag'ira qolmaydi. Ammo gunoh kabira uchun tavbaga muhtoj bo'ladi. Inson tavba qilish kerak. Agar shunday bo'lsa, onadan tug'ilganday bu Ramazondan chiqadi. Fursatni g'animat bilish bunda. Ramazonda shu Alloh xohlagandek ro'zani tutish, tilni g'ibatdan tiyish, tilni g'ibatdan, ko'zni nomahramlardan tiyish, vaqtni foydali narsaga sarflash. Mana bu narsa juda ham muhim. Ramazonda o'zi maqsad faqatgina yeyish ichishdan tiyilib o'tirish emas bu. Buni tushunmagan odamlar Ramazonda o'tiradi, soatga qarab turadi, og'iz ochish vaqti bo'lganda nos otib, sigaret chekib, bir-biriga sigaretlarni berib, butun xotamtoy bo'lib, tutatib berib, noslarni quyib berib, xuddiki Alloh taolo mana shu vaqtgacha chekmay turinglarda, ani endi chekuringlar, endi noslaringni otaveringlar degandek odamlar muomala harakat qilishadi. Bu ro'zani maqsadini tushunmaslik bo'ladi bu. Ro'za nima uchun? Asosiy ro'zada maqsad la'allakum tattaqun, taqvo qilishlaring uchun. Ramazon taqvo oyi. Bunda inson taqvodor bo'lib chiqishi uchun Alloh maqsad qilgan yo'lda yurishimiz kerak. Buning uchun biz o'sha ro'zani masalan xuddiki og'zimizni yemoq ichmoqdan tiyganimiz kabi og'zimizni gunoh ishlardan tiyishimiz kerak. Harom narsalardan to'xtatish kerak. Ko'zni, og'izni to'xtatish kerak va yemoq ichmoqni kamaytirish kerak. Ramazonga tayyorgarlik qilib, saharlikni buktirib tiqib, undan keyin uxlab, iftorlikka butun hamma narsani, shug'ul turxil narsani yeb,
Ramazondan semirib chiqadi odam. Mana bu narsa aynan o'sha ro'zani maqsadi chiqmay qoladi. Bunga yordam beruvchi narsa o'zi aslida ro'za, men cho'zilib ketdi gapim. Bu muhim narsa, lekin o'sha darsni eshitayotsangizlar, inshaalloh bu narsalar hammasi bor o'zi. Ro'za degani asli tark degani. Tark qilish degani. Ammo Ramazonda Qur'on o'qish, masalan, tarovihlar o'qish, tahajjudlar o'qish, itikoflarda o'tirish bular tark emas, bular fe'l bular. Qilish kerak bo'lgan ishlar, bu ishlar o'sha tarkka yordam beradi. Lekin asosiy narsa gunohni tark qilish, yemoq, ichmoq mubohni tark qilib haromda avlo tark qilish kerak, makruh va haromda avlo tark qilish kerak bo'ladi. Ana shu narsaga odam agar harakat qilsa, bu bir kun emas, ikki kun emas, 10 kun emas, bir oy va yana Ramazon oxirgi 10 kunligida itikof bor. Agar imkon bor bo'lgan kishilar itikofda o'tirsa, Qur'on lahatimlariga qatnashsa, Qur'on tilovat qilsa, tadabbur qilsa, iymoniy majlislar bo'lsa, inshaalloh bu narsa juda ham foydali bo'ladi. Allohdan so'raymizki, Robbim bu Ramazonni barakalik Ramazonlardan qilsin. Alloh muvaffaq qilsin hammamizni. Inshaalloh Qur'on tafsir darslarimizni qilib davom ettiramiz. Ramazonda sizlar bilan inshaalloh suhbatlarda Qur'on tafsir darslarida birga bo'lamiz inshaalloh. Alloh muvaffaq qilsin hammamizni. Allohumma amin.